voy, shunaqa yomon bo'ldimi bu? Voy, yana turibdi joyiga. Voy, tavba qildim. Ichida odam ham bor edi. Ha, Alloh asrabdi lekin. Voy, magadan chiqib ketishda qopku. Ha. Voy, ustidan bemalol tushdi-yu. Chiqardi o'zi ham. Ha, qo'rqib ketdi o'zi ham lekin. Oppa u ketib qoldi anaqasindan. Yo'q, ichida odam yo'q ekan-ku. Odam bor. Bobot ketdi, oppa u ketib qoldi. Voy, bechora. Xudo bir asrabdi lekin. Bo'lmaydi, o'zi shunday.